ikkita bir xil egizaklar sotilmoqda. 2008-yilda ishlab chiqarilgan UAZ Patriot, UAZ Hunter. Bunisi UAZ Patriot, bunisi UAZ Hunter. Rangigacha bir xil, ishlab chiqarilgan yiligacha bir xil. Pritseplari bilan birga komplekt sotilmoqda. Mana do'stlar. 2008-yil sotka motor, metani bor. 256 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Balonlari juda zo'r holatda, kraskasi ham osvejit qilingan. Pritsepi ishga tayyor, ya'ni bu ham уже non topar, pul topar. Ko'rishingiz mumkin. Egasini raqamlari UAZ Hunter, mana raqamlari $9,000. Bunisi o'zimizni Xorazmdan Umid og'aniki. Bu уже boshqa tema, boshqa уровень. Bunda pul topar emas bu, уже pul yo'qotar bu. Non topar emas, o'sha topgan pullaringizni bunda yo'qotasiz. Bu уже o'ga tayyorlangan. Hamma narsasi bor. Generatori bor. Bunaqa rezinoviy lotkalarigacha bor. 2 kishilik joy. Toklari bor, освещениялari bor, hamma narsalari bor. Bu полностью axotaga tayyorlangan. Off-road balonlar qo'yilgan. Ko'rsangiz agar. Bu ham 2008, bu ham 2008. Bunda ham metan bor, unda ham metani bor. Кожаные сиденья, mexanический коробка. Даже ichini rangi ham xuddi shunaqa ekan. Tashqari bilan bir xil ekan ichini rangi ham. Mana egasini raqamlari va ma'lumotlari. $10,000 ga berib olsalar kerak menimcha.